Ikkinchi jahon urushida halok bo'lganlar shahidmi? Ikkinchi jahon urushi degani musulmonlarning urushi emas. Ikkita kufr davlatlaridan ittifoq bo'lib tuzilgan ikkita ittifoqning urushi. Kimlar desa, birinchisi Antanta, Angliya, Fransiya va Rossiyani, keyin Amerika ham qo'shilgan. Asosiy mana shu birlik, ikkinchisi nemis va nemisli ittifoqchilari. Italiya, Yaponiya o'xshagan. Ya'ni ikkita kufr taraf bir-biri bilan kufr aqidasini ustida, ya'ni o'zlarini bizning islomiy aqidaga to'g'ri kelmagan kufr aqidasini ustida, ya'ni kufrni oliy qilish uchun u taraf ham o'zini kufrini oliy qilaman deyapti, bu taraf ham bunikidan boshqacharoq bo'lgan o'zini kufrini oliy qilaman deb urushgan. Kufrini oliy qilishlik yo'ldagi urushida mu'minda o'zi qatnashishligi harom. Endi ittifoqchi bo'lib turib, agar o'zini dinini ko'tarib chiqsa, birinchi jahon urushida Usmoniy xalifalik urushganda bu o'zlarini aqidasini ustida o'zlarini, ya'ni shar'iy shariatga muvofiq bo'lgan ishini ustida urushilgan. Endi ikkinchi jahon urushida ikkita kofir bir-biri bilan urushgan. Endi bizi odamlar o'g'risni himoya qilish uchun borib urushgan. Ya'ni Zalelina, Zastalina deb borib, ba'zilar aytadi, vatanni himoya qilgan. Ular O'zbekistonga yo Qirg'izistonga, Tojikistonga bostirib kelgan emas. Endi bossa umuman bosib olardi yo'q desa, nima farqi bor? O'g'risni kofir bosib oldi nima? Nemisni kofirni bosib oldi nima? Nima o'g'ris bosib olmasdan nima qildi? Ha, unda birinchi o'g'risga urushsin. Ya'ni amalda bosib olgan o'g'ris bilan urushib, ag'darib, keyin nemis bilan urushish kerak edi. Agar bu odamlarda gapi vatanimizni himoya qilganmiz desa, vatanni himoya qilmagan. Og'ir bo'lsa ham aytib qo'yaylik, vatanni himoya qilmagan, o'g'risga bergan. Qizlarini, ayollarini yarim yolon ochib qilib, yechintirib qo'yishigacha indamasdan turganda, keyin vatanni himoya qilaman deb o'g'risman borib urushgan. Unaqa bo'lmaydi. Shahid Allohning so'zini oliy qilish uchun urushiladi. Ko'pchilikka yoqmashi mumkin, g'ashi kelishi mumkin. Biz ota-bobolarimiz urushib o'lib ketuvdi, sen bular shahid demayapsan. Endi islom shahid demasa, agar o'g'ris bilan urushib o'lganda shahid bo'lardi. Vatanini himoya qilib turib. Mayli o'sha yurgan joyini himoya qilsin, mayli. Din emas. Ahli ayolimni qo'rqib, mana shu o'g'risman urushyapman deb o'lganda shahid bo'lardi. Lekin u nariyoda nemis bilan borib urushib kelsa, u shar'iy qadri yo'q, harom ishni qilgan. Alloh gunohlarini kechirsin mu'minlar bo'lsa. Alloh ularga ham o'zini bir yaxshiliklaridan, rahmatidan nasib qilsin. E'tiqodman o'tib ketgan odamlar bor, majburiy olib borib orqasidan pulemyotni qo'yib olib yurasan deb qo'liga vintovkani ushlatib qo'yib urushtirgan. Hamma ilaligi zalilgina deb kirib ketavergan emas. Orasida shunaqangi iymon, e'tiqodli, dinida, shariatda turadigan odamlar bo'lsa, Alloh taolo gunohlarini kechirsin. O'tib ketganlarni Alloh taolo rahm qilsin. Lekin unaqa urush ham harom. Ana shunaqa urushda o'lib qolish ham shahidlik emas. Kofirman kofirni bo'layotgan urushida musulmon bora qatnashib o'lib qolsa, kofir so'zini oliy qilish uchun.